Assalomu alaykum, Barakot o'z YouTube kanaliga xush kelibsizlar, qadrdonlar, omonmisizlar. Bugungi videorolik, ochig'ini aytsam, mana reklamasiga bir chaqirishgandi, reklama qilib bergan vaqtim bo'lmagandi. Kirgilidagi avtomobil bozorida biz yangi bozor qilishgan, mana ko'rib turibsizlar hozir. Ancha kechib qoldi, shuning uchun mashinalar ham ancha kam. Buni manzili, boshqasi haqida aytaman, Sharq gastinisadan kirganinglarda. Bu joyda mashinalar bor ekan, eng qizig'i hozirgi kunda Sveji holatda premier kam ekan, shuning uchun premierdan boshlaymiz. 2022-yilgi 40 ming yurgan premier, undan tashqari Cobalt'lar. Bitta sizlar uchun mashinalar ko'rib berdim. Videorolik davomida ko'rasizlar, do'stlar. Video yoqsa albatta like bilan qo'llab-quvvatlab, kanalga hozir ham obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar, obuna bo'lib qo'yinglar va albatta video haqida fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunaqa jem avtomobillar sizlar uchun qiziqmi yoki da o'sha o'zimizning inamarkalar qiziqmi? Menimcha endi Malibu 2 hamma ya qiziq bo'lsa kerak. Ochig'ini aytsam, o'zimga juda yoqadi. Jem avtomobillarini ichida puliga eng arziydigan avtomobil deb shuni hisoblayman. Mana nimaki ichlarida ko'jalari, boshqalari juda ham chiroyli ishlangan. Bu to'liq zavodskoy premier 2022-yil, aytib o'tganimdek 40 ming probegdan mashina. Salonlarini bitta ko'ramiz. Abagrev Abduf rulla isiydi, kojinli o'rindiqli. Ko'rib turibsizlar mashina. Haqiqatan puliga arziydigan narsa, misol uchun rullari, boshqa knopkalarini buram netganinglarni ham bilasizlar. Haqiqiy kachtimli mahsulotlar foydalanadigan 2 turbina motori bo'ladi, bilasizlar buni. Buni narxi xudo xolasa arzon, ko'pchiligiga yoqadi, qidirayotganlarga ayniqsa ma'qul keladigan narxda bu. Bismillah, bitta ochib ko'rsatib o'tamiz. Endi yangi narsaga nazar, xudo xolasa yaxshi, oyog'idan mazza qiladigan holatda. Pulini mazza qiladigan qilib ayting o'rta buni. Pulini 26900 dan ozgina o'tib beramiz. 26900 dan ozroq o'tib beramiz. Eshitishimizga qaraganda 28, 29, 30 ham aytayotganlar bor bu narxda. Lekin sizlarga bo'ladigan narx qilib ukamiz bilan qo'yyapmiz. Telefon nomeri qoldirib qo'yamiz. 94-lik 133-00-06. 133-00-06 raqamlariga bitta bog'lanib ko'rasizlar. Endi premier yo menga qimmatli qiladi deb ko'pchilik do'stlarimiz kommentariyada yozishadi. Endi premier qimmatli qiladigan bo'lsa premier o'zini muxlislari boshqalari yetarli. Orqalarini ham bitta ko'rsatib bering. Ha, oldida gerblilar bo'yi bor. Oldi brom plyonka qilingan, buni qoraga brom plyonka bo'lishligi juda muhim. Orqalarini ham bitta ko'rsatib beramiz mana sizlar uchun. Dakatkasi bor, dakatkasi tushmagan. Kirasiya pitno metnodan holi. Toza narsa. Yo'q, pitno vaqtida bor. Pitnosi bormi? Mana shu oldiga fotona, mana shu yerda bunday pitno. Bo'ldi, bo'ldi mana. Boshda so'ramagan ekanman, shuning uchun yo'q deyman. Mana shu yerda pitnochasi bor, qolgan joyi xudo xolasa toza, yurishtirishlari yaxshi, to't yumshoq charmxodan balon qo'yilgan. Ma'qul ko'rganlar telefon qilaverasizlar, boya aytib o'tgan raqamimiz. Endi bizga arzonroqdan ham ko'rsating, Saidmurod. Arzonroq nima mashinamiz bor? Cobalt'imiz bor. Arzon Cobalt modeli 2014 deya uni. 2014 oq svetda, unda ham bitta eshik tagida petno bor. Kilometri 212 ming yurgan, tanlab olishim kerak bo'lgan. Lekin mana mana shu diskali ham mana, saka diskali ham do'stlar, ko'rib turibsizlar. Mashina turishi ham yaxshi, men sizlarga doim yaxshisini aytaman, maksimalni harakat qilaman. Salonlarni ham bitta ko'rsataman, o'zingizlar guvohi bo'lasizlar mashinaga. Balon holatlari yaxshi, chiroyli holatda, salonlarini bitta ko'ramiz. Chihol polilar qilingan ekan, bitta ayvi shu birinchi pozitsiya mexanikaligi mana 213 ming bosib o'tgan masofasi уже 13 ming bo'lib qopti. Hol orqaga knopka qo'yilgan, pulti bor. Gazi bormi buni? Gazi bor. Mana old ko'rinishlari. Endi bu arzon mashinadagi motori hadoyda chiqmaydi. Yo'q, umuman chiqmaydi. Behijolat ha, olishadi, minishadi. Endi motor ko'rinishlari ham o'ta go'zal, ko'rib turibsizlar. Misol uchun 2014-yil 200 mingdan oshiq yurgan mashinaga umuman o'xshamaydi. Ha, bir qo'l o'zi mingan egasi, bir qo'l minilgan mashina ekan. Hop, endi orqalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Kraskasini ko'rsataylik buni. Kraskasi qatta edi. Pitnosi bordi-ya. Aqlli. Mana mana shu joyda pitnosi bor. Qolgan joylari toza xudo xolasi. Behijolat. Mana orqasini ham bitta ko'rib o'tamiz. Mana orqa polli. Gap bo'lishi mumkin emas. Gazlari temir. Bu tushunarli. Buni pulini yopishtirib ayting. To'g'risini aytsam, bundan so'ragan ko'p. Buni
79 dan ozgina o'tib beramiz. 7900 dan ozroq yo'lini qilib beramiz deydilar, lekin sarifi yo'q, maza qilib minadim. Spark puldan mashina do'stlar. Sparkni ham jatinig'ini ham bermayapti. Tinig'lari bilasizlar, 10 ming nihoyat tushyapti. Kobaltni xalqimiz yaxshi bilishadi. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Nomerni boshqacha aytib bersangiz. 94-133-0006 raqamlariga telefon qilasizlar do'stlar, ishlaymizsa xursand bo'lamiz. 20 avtomatimiz ham bor. Bo'ldi, mana 20-si bor ekan. Chokorangda do'stlar, shokolad svet deb beramiz. Oq faralar qo'yilgan ekan, men bunga ochiqini aytsam qarshiman. 4-chi pozitsiya avtomat bu. 4 avtomat, 2 evrosi ham bo'ladi, yo bu 4-chi pozitsiya avtomati. Salonlarini bitta ko'ramiz. Chexollar taqilibdi, ko'vrigi bor mashinani. Umumiy holatda yaxshi. O'ta qattiq himchisi ham qilinmagan. 124 ming probegda mashina. 114 ming. Kraskalari qanaqa? Uchta detalda pitno qilib, laki bilan sepilgan. Uchta detalda. Qaysi endi? Eshik, qanat, kapot. Bo'ldi. Sepilgan. Ko'rsatib ko'rib olish kerakda. Tushunarli. Buni puli qancha aka? Puli qiziq buni. 10300 o't beramiz. Ozroq yo'lini qilinadi, yaqinlab u katta bozor biz. Shuning uchun ham narxga e'tibor berasizlar. Maksimalni yaqinlashtirib aytilinyapti narxi. 10320-yil 114 ming yurga. Uchta detalda o'sha pitno qilib sepilgan kraskasi bor ekan. To'tta yumshoq baloni bu. Telefon nomerini qoldirib qo'yamiz aka, 90-lik 272 77 78. Bozorini bersan aka, charchamanglar, salomat bo'linglar. Mana shu Captiva'ni ham ko'pchilik so'ragan edi mendan. Captiva'ni bo'lib ham puli arzoni. Captiva to'r qilingan ekan. 2011 yil deyishdi buni. 2011 ha, hozirgi 11 yil yurgani ham uncha ko'p emas edi buni. 200 ming pastda edi yurgani. 178 ming balonli, tiniq chiroyli holatda i to'liq to'r qilingan. Oldi qilib orqasi qop ketmagan. To'laligicha to'r qilishgan ekan. Mana shu eshikda, mana shu ikki eshikda kraskasi bor ekan, ichiga o'tmagan. Ko'rsatib ko'ra olaverasizlar. Xona ko'tarishlarimiz kino o'tgan. Captiva'ni davrani bo'risi bu ham, bilganlar biladi. Bu hozir necha motor turibdi bunda? 3li motor, polni privod avtomobil. Tashqarisi to'r qilingan xolos. Buni narxini so'ragan bo' aytishimizga bog'liq sotilish hozir ekan. 9.5 ming. 9.5 ming yo'li bor. Yo bo'larmi? Barakot uzdan telefon qilinglar, 9.5 dan kamini ham qilib beramiz deyshyapti, lekin Captiva haqiqatdan chiroyli mashina. Bu mashinaning holati ham o'ziga yarashi. Endi bitta yarim Gentra ko'rsataman sizlarga. Bo'ldi. Bo'ldi aka. Qora Gentra'ni qo'y. Ya bu qanaqa mexanikasimidi bu? Mashina ham ma'lumotlarni berib o'tamiz aka qoraga. 3-chi pozitsiya avtomat bor ekan yaqinda. O'o, bo'lim ham amerikan kalar bilan. Videoda o'tkazib yubormanglar, mexanikasini ko'ramiz. Nechinchi yil edi bu? Mexanika 22. 22-chi yil. Qancha yurdi? 50 ming yurgan. 50 ming probegda. Zavodskiy gaz. Uch diskalar qo'yilgan ekan. Mana. Tandirovka razishenelari bor. Mashina chiroyli holatda. Ha, zavoddan gaz bilan chiqqani. Zavoddan gaz bilan chiqqani. Bobog'da ometanda mashina minaman deganlar bo'lsa, sizlarga qattiq tavsiyam bor. Zavod mana zavod misol. Men bu mashinani sotilishidan chiqaman, minnatdor emasman. Ko'p aytaman bu gapimni. Oldini ham ko'rsataylik. 50 ming yurgan yangi mashina ekan. Mezigar pultlari bor, bitta ko'rsatib beramiz buni. Bismillah. Mana sizlarga medal. Xo'p, yaxshi, lekin bu reduktori boshqa rekonstruksiya qilingan buni. Katta ehtimol bilan. Aka, buni puli qancha? 11.7 yo'li bor, xudo xolasa. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa, Captiva'ga yoki Captiva'ga yoki Gentra'ga telefon qilish uchun bitta nomer qoldirib qo'yamiz. 33-lik 679-3600 raqamlariga telefon qilasizlar, xudo xolasa. Barakot uzdan aytinglar, akam inshaalloh sizlarga chiroyli qilib yo'lini qilib beradilar, hozir aka. Bozorini bersin, charchamang, salomat bo'ling aka. Gentra'ni dark blue rangligi, ya'ni temniy sinisi ekan. Bu ochig'ini aytsam, chayroq bo'lsa qoraga o'xshab qolar ekan. Kechpayt 100% qora ko'rinadi. 23 yil 24 ming yurgan mashina ekan, ancha muncha ishlar qilinibdi. Yangiroqdan so'raganlarga vakillarimiz tavsiya qilishdi.
Şun üçün sizlere görsatıp ötüyapman bunu. Kardinardan çıxol, kardinardan körü təşəliyə. Hop, maşinada prapamrapanla qoyuldu dedilər ki, mana 4-cü paketinə prapanı var ekan. Allah orqasını açıb sizlere bir görsətəmiz. Köpçülük süyməyibdi burayını, lakin çiroyli rəng. Vaçaç qaynaq ekan, açığı qolum yüp oladı. Açalmadım 23 min yirgan yangidir. Nexin koreyski balonlar qo'yilgan mashinaga orqaga sizlarga tabletga qo'yildimi yoki kapsulami ko'rsatib o'taman. Mana orqaga o'sha rezinovi ko'rib tashlangan, bu juda ham foydali narsa. Bu tavsiya o'rnida aytib o'taman sizlarga, misol boshqa mashinalar bo'lsa ham tashlab olinglar, afsuslanmaysizlar, zo'r narsa bu. Solchani suv to'kilib boshqa bo'lsa quritib yurmaysizlar, shart olib bersangiz o'zi qurib qoladi. Hop, aka buni pulini qancha aytding? 14900. Ozroq yo'li bor. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa telefon qilinglar, bu ham tayyor narsa ekan, amerikani ko'p turadi. Shunga pumka qilinmadi buni. Nexin koreyski balon. 914 pulti bor. 914. Amerikani ko'p turadi, original. Original haqiqiysidan-a? Toshkent nomer hujjatdan muammo bo'lmaydi. Qayerda bo'ladi o'zimizda? O'zlari generalnisi. Afarmeni 6 soat qilib berilaveradi. Tushunarli, bermaganlar ham o'sa tekshirib beringlar aka. Bermaganlar. Buni bir marta sotib oldik. 14750 ga ikkalamchi qilib sotib oldik. Olgan odamning istoriyasi chatag'igan, dokument bo'lmadi. Bitmadi. Bitmadi. Bo'ldi. Kelishtirib beraveradi. Tushunarli. Ma'qul ko'rganlar, telefon qilasizlar, nomerni aytib beramiz aka. 91 li. 670 66 44. 670 66 44 ga telefon qilasizlar do'stlar. Endi qora zentrani ishqibozlari, muxlislari sizlar uchun. Menimcha bu full tuning qilingan, hozirgi reglament bo'yicha tuning qilingan, amerikani ko'p turadi, qora mashina. Akam o'zi o'sha 07 bozorida ko'rardim, o'shanda ham lekin tuning mashinalar sotardilar. Ya'ni tuning hamki skromniy tuning. Masalan, g'ajab-g'ajaba. Yili yurgani qanaqa aka buni? 22-yil 82 ming probegda mashina. Propan 4-chi paketini ustanovka qilingan ekan, salonda nima ishlar qilingan? Ko'ramiz. Endi bunga ma'qul ko'rganlar bo'lsa, mana bu rul bilan, mana bu bar qo'yib olasizlar. Tashqi ko'rinishlari yaxshi. Qilinadigan ishlar qilingan. Tandirovkaga razrishenasi bormi? Tugab qoldi. Balonlari bor, yangi balonlar qo'yilgan. Kraska pitnolari? Kalinkasida pitnocha bor. Kalinkasida pitnocha bor. Mana sizlarga salon. Mana do'stlar, qora babi qorada, o'zi oq tushasam qo'lim kuymayapti, qorada kuyyapti. Lekin 909 pul qo'yilgan mejigarda. Puli qancha aka buni endi? Mana orqa ko'rinishlari. 13800 ga berib yuboramiz. 13800 ga berib yuboradiganini aytyapsiz. Akam bo'ladiganroq qilib aytyaptilar. 13800. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa telefon qilasizlar. 7-8 ming puli bo'lsa nasiya variant o'ynaymizmi yoki pulni naqd sanaymizmi? Naqd bo'lsa. Naqd asal nasiyasi kasal yaqinlar. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, bermaganingiz bo'lsa tekshirib beringlar aka. Uni pasi savdo qilmay qo'yishaveradi. Ha, 13600 ga o'sha berilmadi. Aka, bo'ladigan qilayapti. Ma'qul ko'rganlar, telefon qilasizlar, Spark deganlar shu yerda bo'lsa ham bitta ko'rsatib beramiz aka, bozorini bersin. Charchamang. Spark kimdan ekan akalar? Spark sizlardan emas. To'g'ri olyaptilar aka. To'g'ri olyaptilar, to'g'ri oromini zimmalar. Hop, yaqinlar endi maksimalni ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomobillarim shularda. Spark qo'shib berdim. Chiqib egalari dam olyaptilar ekan. Telefon nomer qoldirmadi. Qorovoyga nima qoldirmayapsiz? Telefon nomer. Shashlashdi aka, nomerni aytib beramiz. 90409-0363 ga telefon qilishaveradi. Bozorini bersan aka, salomat bo'ling. Do'stlar, shunaqa o'sha videoda boshida aytgan gapim gap, ya'ni JM avtomobillarini ko'rishni xohlasangiz, pastda yozib qoldiringlar, kommentariyada men kutib olaman. Yokida yo'q aka, inamarkang yozini bosavering sizlar, inshaalloh bu hafta O'shga yokida Sergeliga boramiz. O'shga borishimiz ehtimoli baland, nimaki yaqinlarimiz O'shga boramiz. O'shga boraylik deyishdi. O'tgan hafta ham borib ko'rsatdim sizlarga. Ochig'ini aytsam, ozroq charchoq boshqa bo'lib, to'liq ko'rsata olmaganman. Plus bitta olib kelgan videoyim ham bor. Uni ham chiqaraman do'stlar, bundan keyin ko'rasizlar. Hammalarga rahmat, yaxshi kayfiyat tilab olaman, inshaalloh. Aytib o'tganimdek, kanalimizda avtomobil obzorlari, avtomobilga oid foydali ma'lumotlar haqida videoroliklar qilmoqchimiz, inshaalloh. Mana shu bir 5-10 kunlikda chiqadi, shuning uchun kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib beringlar. Afsuslanmaysizlar albatta. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab turgan yaqinlarimizga, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.